va birlikda yangilik Immunodrops. Vitamin C, vitamin E, sink hamda vitamin D3. Barchasi bitta idishda. Endi birgalikda ochib ko'ramiz. Bu vitaminlar tanani himoya qiladi va immunitetni qo'llab-quvvatlaydi. Mango va marakuyaning suvli ta'mi birammazi sizga kun darajada energiyani beradi. Birgalikda ochamiz. Wow! C vitamini immunitet tizimini saqlashga yordam beradi. E vitamini antioksidant hisoblanadi. D3 vitamini kalsiy va fosfor almashinuvini tartibga soladi. Sink bo'lsa immunitet tizimini normal ishlashi uchun zarur hisoblanadi. Buni qaranglar, ko'rinishini. Olinglar. Bir kunda bitta posilkadan qabul qilasiz. Ichida 60 dona bo'lgani sababli bu sizga 2 oy davomida yetadi. Energiyaga to'lib yurishni xohlasanglar, kommentariyaga plyus belgisini qoldiringlar.